Bu hali sahnachi aytilgan gap. Xudo xohlasa. Jahon chempionatini so'radi, mana Alloh jahon chempionatini berdi. O'shaning uchun akam Mas'ud chempionlikni so'raverish kerak edi. Shundagina o'sha maqsadga erisha bo'ladi. Bu siz chempionlik bu. Aka, menda ham bu ssenariy, men chin dildan g'olibman. Xoin qilib qo'ymanglar. Iloyim, iloyim O'zbekiston chempioni. Salomat bo'ling. Katta rahmat. Sog' bo'ling. Alloh sizlarni qilsin. Endi yana ko'rishamiz. Inshaalloh. Boramiz. Qoringizlar. Qanday turnirlar? Uxlab turinglar. Amerikalılar uyg'otgani. Hop, inshaalloh. Rahmat aka. Qochmasin javobni. Yorvordi, yorvordi. Ha, kecha nomini chiqarib oldi. To'xtang aka, bas bitta qolib ketdi.